İngiliz yozuvchisi Agatha Christie qalamiga mansub Unta Negr bolasi asari 1939-yilda yozilgan. Dunyoning 100dan ortiq tillariga tarjima qilingan. Roman asosida ilk bor 1945-yilda film suratga olingan. Muallif o'zi shu asarini ijodidagi eng yaxshi asar deya e'tirof etgan. Asardagi voqealar 1930-yillar oxirida sodir bo'ladi. Orolga janob Alrik va Anna Oyinlar tomonidan taklif qilingan 8ta bir-biriga notanish odam keladi. Mehmonlarni er-xotin xizmatkorlar kutib olishadi. Bu yerda ularning qulay sharoitlar, mazali taom va shinam yotoqxonalar kutib turardi. Mehmonlar mehmonxonaga yig'ilishganda Oyin buyrug'i bilan xizmatkor gramofonni yoqadi. Barchalari o'zlarini qotillikda ayblayotgan ovozni eshitishadi va yomon hazildan shubhalanishni boshlashadi. Aniqlanishicha, yig'ilganlarning hech biri, shu jumladan xizmatkorlar ham o'yinlar bilan shaxsan uchrashmagan va mehmonlar soxta bahona bilan orolga taklif qilinganligi, qotil qurgan tuzoqqa tushib qolganligi ayon bo'ladi. Oroldan qochishning iloji yo'q. Oxiri oqibat bolalarning sanoq sheri va mitta negr haykalchalari yo'qolib tugashi bilan bu dahshatli o'yinga ham xotima yasaladi. Har bir mehmon g'ayritabiiy o'lim bilan jazolanadi. Orolga kelgan politsiyachilar bu yerda 10ta murdayu zanjirlar orolining yechilmagan jumbog'iga duch kelishadi. Politsiya inspektori qurbonlarning kundaliklari yordamida voqealar xronologiyasini tiklashga va qora orol qotilliklarini sirini ochishga harakat qiladi. Inspektor Meyning ta'kidlashicha, qurbonlarning o'zlari ham aslida qotil, kimlarnidir o'limiga sababchi yo aloqador bo'lishgan va jazodan qutulib yashab yurishgan. Ularning hayotiga nuqta qo'ygan oroldagi sirli qotil shu yo'l bilan adolatni tiklashga qaror qilgan. Roman Agatha Christie'ning dunyo bo'yicha eng ko'p sotilgan asarlari hisoblanadi. Ko'pincha u asl nomida emas, boshqa, hech kim tirik qolmadi nomi bilan chop etilgan.